Eron 47 yildan so'ng yangi oliy rahbarga ega bo'lyapti. Xo'sh, bu kim? Mushtaba Xameneyi. Keling u bilan yaqindan tanishamiz. U 1969-yilda Mashhadda tug'ilgan. Oyatulloh Ali Xameneyning ikkinchi o'g'li. Qum shahrida diniy madrasa ta'limini olgan. Hujjatul Islom unvoniga ega. Ya'ni u to'liq oyatulloh darajasida emas, ammo bu uning ta'sirini kamaytirmaydi. Uning rasmiy davlat lavozimi yo'q. Yillar davomida otasining maxsus ofisida soya sifatida ishlagan. Siyosiy qarorlar, xavfsizlik operatsiyalari va moliyaviy qadamlarni boshqarishda ishtirok etgan. Inqilobiy gvardiya va Basij militsiyasi bilan juda yaqin aloqada. 2009-yilda millionlab odamlar ko'chaga chiqqan saylov namoyishlarini bostirishda muhim rol o'ynagan. Shu sababli 2019-yilda AQSh tomonidan inson huquqlari buzilishi aybi bilan sanksiyaga uchragan. Endi esa otasining to'satdan vafoti ortidan Eron tarixining eng muhim pallalaridan birida ekspertlar kengashi va Inqilobiy gvardiya uni yangi rahbar sifatida tanlagani aytilmoqda. Shu tariqa Eron Islom Respublikasi tarixida ilk bor hokimiyat otadan o'g'ilga o'tishiga guvoh bo'lmoqda. 1979-yilda inqilob monarxiyani tugatgan edi. Endi esa diniy sulola paydo bo'layotganga o'xshaydi. Ammo hozir Eronning kelajagi aynan uning qo'lida.